Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz baliqqa keldik. Mana shu yoqqa keldik. Oldingi safar mana shu yerda ikkita baliq, ikkita laqa tutib kelgandik. Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz yana mana shu yerga qaytdik. Oldingi safar ko'rdingiz, oldingi videomizda baliq ilinmadi. Prostada nima bo'ldi? Qarmoq tashladik, kutdik, afsus kelinmadi. Endi qayta mana shu yerga tushib, nasibcha bugun laqa tutib ketish niyatimiz. Endi hozir mana shu yerga qoziqda orqalab pastga tushamiz. Hamda borib shu yerga qarmoqlar tashlaymiz. Hozir taxminan soat 6:30 bo'lyapti. Menimchalik yana bilmadim aniq. Mana qoziq qoqyapmiz. Shu joydan tushamiz. Ko'rinishga uncha xavfli emas, lekin oldingi safargidek. Endi kamerada xavfli ko'rinishi mumkin, lekin aslida xavfli emas. Avval tushamiz, bemalol edi ancha. Mana akam tushib bo'ldi jo mana. Past akam hozir endi akamga sumkalarni tashlaymiz. Mana bismillah. Mana 3 2 1. Oh! Yo'q, hozir ikkinchi tashlaymiz endi. Mana ikkinchi sumka. 3 2 1. Oh! Yo'q, Mana narsalarni tushirdik. O'zimiz ham tusha ola qoldik. tushib bo'ldik endi. Mana. Endi mana shu yo'l bo'yi ketamiz anaqasiga. Shu joylarga tashlaymiz. Yerlar mana bugun yangi qarmoqlar olganmiz. Mana 3 qarmoq olganmiz, yangi ikkalasini. Bugun endi qarmoqlarni tashlaymiz. Mana ko'ryapsiz qarmoqlarni. Yangi qarmoq. Mana shu yerga oldingi laqqa tutgan joyimizga yana tashlaymiz. Prikorim endi qistirib qo'yamiz yerga. O'chirdi. Hozir endi nima qilamiz? Tashib yemlarni joylaymiz, qarmoqlarni hozir tashlaymiz hammasini. Yerlar mana cho'lchangni ham ilib bo'ldik mana. Ko'ryapsiz? Yaxshi qimlab turibdi mana ko'ryapsiz. Nagaliga qimlayapti. Endi mashina mana yerga qistiramiz yemni. Mana. To'liq qattiq qistirishimiz kerak buni. Bo'lmasa oqib ketadi, mana ko'ryapsiz. Bitta o'zimizdan chelak olib olishimiz kerak edi, bular to'kib ketmasligi uchun. Mana ilib bo'ldik, mana уже yaxshi ilindi. Endi bu qarmoqni tashlaymiz. Bismillah. Tepaga ilinib qoldi. Mana biz endi jigarlar qarmoqni otamiz. Ko'sak prikorma og'irlik qilyapti, sal orqaga tortamiz va ana bismillah. Qarmoq sekin oqib boryapti o'z oqim bilan. Oqim bilan sekin o'z oqadi. Endi hozir men qarmoqni qalab qo'yib qo'yaman. Mana endi buni qotiramiz mana yerga. Qarmog'imiz sal uzun. Shunga sal chiqaramiz yubkani. Mana. Qisilib turish kerak bu yerga. Qisilib turibdi mana. Farqincha ovoz chiqadi. Qistirib qo'ydik. Mana cho'lchanglarimiz ikkinchi qarmoqni, ana birinchi qarmoqni tashlab qo'ydik. Joyi yaxshi turibdi hozir oqimda. Mana endi buni tashlaymiz. Mana. Sal kattaroq qilib ilyapman, qimlab turish uchun. Nima deb o'ylaysizlar? Cho'lchang prikorimga botirib olsam, mana shu yemga
hidi chiqib baliqni chaqiradimi yoki cho'lchanga o'zini tashlagan yaxshi. Iloji boricha kimdir bilsa kommentariyga yozib ketsin. Qarmoqimiz qimilladi. Balig'imiz afsuski o't bilan o'tgan suvda. Shunga jilqa o'rlashgan, shunga qimilladi. Mana cho'lchangli bo'ldim. Sal uchini ochiq qoldiraman balig'ning og'ziga olganda chiqib ketmasligi uchun. Ana bo'ldi. Mana prikorga mana qilib ustidan tona qilib mana qoraman. Sal bo'lsa hidi yuqori deyapman, yana bilmadim. Oldin buni tashlab ko'rmaganman shaxsan o'zim. Mana biz uju 3 ta armoq qo'yib bo'ldik. Mana bittasi, mana ikkinchisi, ana uchinchisi. Uchinchi armoq turibdi. 3 ta armoq uju qo'yib bo'ldik. Endi faqat shu bir poplotnik armoqlar edi. Endi do'nga armoqlarni tashlab qo'yamiz. Aslida bu oqim tomonga tashlaymiz. Mana o'rtaga tashlaymiz. Mana shu yoqqa tashlaymiz. O'rtaga hozir do'nga armoqlarni. Ana endi biz oddiy o'zimiz qilgan qarmoqlarni tashlaymiz. Oyoqdan. Bittasi do'nka, paplogi yo'q, bittasi paplogi bor. Narigi taraflarga tashlab ko'ramiz. Bittasini narigi taraflarga. Mana. Endi cho'lchanglaymiz. Endi men ko'p bilib o'rmaganman. Unaqa yaxshi ilolmayman. Ichidan voy chiqib ketdi-yu. Falan ikkitasi yetadi. Mana shunaqa bo'ldi. Yetarli deb o'ylayman. Ana endi otamiz. Qanchalik yetish qoldi, yetmay qoldimi? Xudo xolasa tutilsa kerak shunga. Qadaymiz. Yaxshi bo'ladi. Tashladik, endi kutamiz. Bo'lmasa ikkinchisini ham hozir tashlab qo'yamiz. Mana endi ikkinchi qarmoqimizni ham tashlaymiz. Biz mana shu yerga qadab olaylik. Voy, yer bor, chiqmaydi. Yo, voy, Pablo chiqib ketdi. Egarlar mana akam qarmoq otganda Pabloga chiqib ketdi, oq yurtdi mana. Endi boltni o'zini olyapti mana. Bu donka короче. Nima shu avtomatik donkaga aylandi. Yo, voy. Bu bo'ladi. O'ta salkap ekan. Tak zo'r. Mana hamma qarmoqlar ham qo'yildi. O'sha bir 5 ta qarmoq qo'ydik. Mana. Mameta sirpanaver joniga yetib ketdi odamni ham. Shunga endi anaqa qilamiz. Zinaqlamiz mana shu qoziq bilan. Yurishga qulay bo'lish uchun. Chon shiqillataverding-da, voy. Ba'zi o'zini qo'ydi.
Baliq kichkina laqa. Yerlar laqa baliq tushadi yana. Ana. Bismillah. Vay jigarlar va o'z niyatimizga yetdik. Yana kichkina laqa ushladik. Oldingi safar ham bundan kichkina laqa ushlagan yana bitta laqa. Xudoga shukr. Laqa. Jigarlar mana bu qaranglar, baliqni og'zini yopib qo'ygan. Tepadan pastdan kirgan laqa bor ko'raysizlar. Endi uni borib, Dada polni ko'rsatsangchi. buni endi sadokka solamiz. Ana taxminan 45-50 sm laqa. Kichkina laqa bo'ladi. Ay, baliqning o'xshaydi. Yaxshi, kapslar moyib ketdi. Hozir bekor shuni shunaqa qilyapti. Jigarlar, katushkamiz tovoqni ham o'zim suvga tiqib, loyga tiqib bekor qildim. Endi mana ishlash sal yaxshi ishlamayapti. Shuni loylarni yuvish kerakmi, mana shuning uchun bilmadim. Biladiganlar bo'lsa, izohda kutib qolaman. Buni nima qilish kerak, moylash kerakmi? Bilmadim. Oldinga stop уже, mana oldinga stop, mana ko'raysizlar? Mana orqa oldinga уже, mana oldinga stop, oldinga stop bo'lyapti. Nimaga buni qo'yapti bilmadim. Oldinga stop berilyapti, oldinga. Orqa. Mana. Baliq tutish jarayoni yaxshi kelyapti. Hozircha ikkita laqa tutdik. Endi biz esa bu yerda bet bilan bo'z yapamiz. Bu oldingi joyi esida bo'lsa, hozir bular уже quruq qolibdi. Shu o'ng tarafini anaqa bilan bo'z bilan yopamiz. Quyoshdan saqlab turadi. Normal soya bo'ladi. Mana shuni hozirga bo'z yopdik. Quyoshdan sal bo'lsa ham yordam beradi panoq turishga. Qornim ochib ketdi, shuning uchun men bularni yeymiz. Oldingi qilganimizdek bizga yoqdi, shuning uchun bu safar ham qilib keldik. Mana bodring va suv hozirga. Shu joyni anaqa qarmoqlar bilan poylab turibmiz. Bo'lmasa yugurib boramiz. Bazıga do'stlar, mana shu donka otgandik, mana shu yerda ichida bo'lsa. Men buni qadab qo'ygandan keyin tekshirishga olsam, bittasiga aniq qoldi. Tirmashib qo'yganda, shunday tortganimda chiqib qoldi baliq. Ikkalamiz hayron qoldik-ku. Ana bitta baliqni ko'raylikchi, ana yaqina. Oh, ana laqadan laqa. Hozir kiribdi-yu. Mana. Yaxshi. Bitta aslida kichkina laqalar yurar ekan. Jigarlar, mana narigi tomondan bitta baliq ushladik, u tomondan itak, bu tomondan hozir akam qarmoq baliqni ham bilmagan, prosta tortayotgandi. Qattiq bo'ldi, tortib baliqligimga o'xshadi. Endi mana shu qarmoqni qaytadan tashlayapti. Va cho'tov narigi qarmoqga baliqligimga o'xshaydi. Qishaydir to'g'risini o'zimiz borib ko'ramiz, ikkalamiz ham. Hozir u yerlarni ko'ryapsiz, balchiq. Tezroq borib sorib turamiz o'zimiz. Mana hozirda tutgan baliqlarimiz. Ikkita laqa baliq. Ular suvga tashlab qo'yganmiz, suvda turibdi hozircha. Hozir. Xudo bu qarmoqga baliqligimga o'xshayapti hozir. Musulun qolib, musul olib deyman. Qiyin bo'lyapti jigarlar. Sota baliq bor-ku. Bismillah. Jigarlar qasona hozir baliqlingandi. Otish jarayonida mana ko'ryapsiz.
Mana turibdi faqatgina dom. Mana ko'zlar qolgan bu. Cho'q yo'q. Uzib ketdi balig'imiz. Mayli nima qilamiz endi. Qarmoqni qaytdan qo'yamiz. Yaxshigina baliq ilingandi. Kattaroqlarga. Afsus qochib ketdi ko'rdingiz. Mayli. Hozir yana qo'yib qo'yamiz qaytdan. Baliq yo'q. Bali yo'q, balu. Balık yani diyorlar. Yo'qmi, yo'q. Mana otgani ukam sholdi. Jigarlar mana Короче, uyga qaytayotgan vaqtimiz qarmoqlarni tekshiryapmiz mana. Tekshirayotgan vaqtimiz qanaqa baliq chiqdi hozir ko'ramiz. Bu qanaqa baliq jigarlar kim biladi? Oq qamurmi, sutashkami? Shuni sazan emas-da bu aniq. Sutashkami kim biladi? Oq qamurmi yoki? Jigarlar mana bugun ovimiz ham tugadi. Soat ertalab 7 dan 1 gacha ovimiz mana. Bugungi natijalarni ko'rishingiz mumkin. Bugun biz ikkita kichkina laqa qochyapti, zur. Afo-mislar. Keyin esa bu kichkina oq qamurmi, sutashkami bilmadim. Endi bu baliq kichkinaga endi buni qo'yib yuboramiz hozir. Nasib qilsa, keyingi videolarimizda kattarsa bizga tushar. Rahmat onasi. Balig'imiz suzib ketdi. Endi mana hamma joy kelganimizda xuddi shunaqa faqatgina zinalar qo'shdik. Joyga bo'ldi. Endi faqat ust-boshni tozalab uyga qaytamiz. Baliq oviga juda ham zo'r bo'ldi. Bunaqa baliq umrimda bo'lmagan edi. Qolaman.